Yurtdoshlar, aytaman-ku. Xudoyim aziz qilib qo'ysa, hech gap emasda. Ramazon hayitida ham yo'lda edim, Qashqadaryoga ketayotgandim. Qarang, Xudo qudrat. Qurbon hayitida ham, Xudo xohlasa, xizmatdamiz. Ertaga birga bitta to'ydamiz. Uxlab o'tganlarni ham ko'rsat. Ozod yugurib ketdi. Men unga aytdim, Toshkentda tahorat olib desam, o'sha yerda olaman dedi. Meniki ham yo'q. Boraman. Ana tahorat bilan yuraman, shu uchun Xudo omadim beradi. Hayitlaringiz bilan, aka. Rahmat. Hayitlik berasizmi? Bo'ldi, Hech beraman. berasiz. Bor, bir kun qilamiz, shu pul o'zimga qaytib kelsin. Hamma Hayit ayomini muborak bo'lsin. Biz hozir Samarqand shahar, $100. Samarqand shahariga. Qara, 400 dollar sanayman senga. Men Shohga beraman, Shoh Ozodga beradi. Ozod, Ozod menga qaytarsin. Ozod sizga qaytarmaydi. Hayitligiga qarab o'tirmayman. 100 dollar haqida gap ketgan. Да. Bugun bayram, musulmonlarning haqiqiy bayrami. Hammanglarni tabriklaymiz. Biz Samarqanddamiz. Keyin namozdan chiqib yana Qashqadaryoga qarab yo'lga tushamiz. 3 kun o'sha yerda bo'laman, xizmat bo'lsa.